Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari va bizning kanalimiz obunachilari. Biz bugungi videomizda mana obyektimiz bitgan holatini ko'rsatamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, oq, qora va sariq murabbirlarda aralashtirilgan holda qilingan obyekt. Fasadiga oq, qora, sariq aralashtirilgan so'kirlariga oq bilan qora aralashtirib qilingan. Videoni ko'rib o'zingiz baho berishingiz mumkin. Agarda kimdagim shu kasbni o'rganmoqchi bo'lsa, bemalol bizga bog'lanishi mumkin. Yoki da zakaz bermoqchi bo'lsa, ko'rib zakaz berishi ham mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang.